Assalomu alaykum. Biz kuzatib boradigan hurmatli gruppamiz a'zolari, kanalimiz obunachilari, akalar. Marg'ilondagi agrotexnikalar do'konimizga ko'pchilik akalarimiz so'rab turgan suv nasosimizni 50 li variantini kichkina motorlisidan yetib kelgan. Video davomida shular обзор ini qilib, narxi bilan ma'lumotini berib, tanishtirib, ko'rsatib, tushuntirib o'tib ketamiz, akalar. Hozir bittadan like tugmachasini bosib, hop, kanalga obuna bo'lish tugmasini bosib keladigan obunachilarimizga aytiladigan narxlardan ozmoz скидка larni, chegirmalarni qilib beramiz. Доставка lar kelishilgan holatda bo'ladi. Xo'p, akalar, bu nasosimiz xo'jaliklarga uchun mo'ljallangan bo'lib, 50 li объем da bo'ladi. Xohlasanglar 40 li, xohlasanglar 32 li bemalol qilib ishlatishlik mumkin. Buni qanday qilamiz, ukam, deganlar uchun buni насадка lari o'zi burab yechilinadi. O'shani hisobiga sizlar katta kichik объем da bemalol ishlatsanglar ham bo'laveradi. Benzinga avtoulashtirib ishlatiladigan varianti 10 sotik, 15, 50 sotikgacha yeri bor akalarimizga juda ham effekti zo'r holatda bo'ladi. Soatiga, akalar, 30-40 tonnagacha sut tashlash xususiyatiga ega, akalar. 1 litr benzinga 700-800 gramm avtoulashtirib ishlatasizlar, akalar. Motorlariga garantiyalarni beramiz. Pompalarida o'zi klapanlargacha bor, akalar. Ko'rishlaring mumkin. Sifatlari juda ham a'lo darajada. Komplektda, ukam, nimalar chiqadi degan akalarimiz uchun komplektda ключ набор lari, kitobchalari ham yo'q, komplekt holatda bo'ladi. Benzin baki ham juda ham kichkina, ixcham holatda bo'ladi. Gazlari, o'chirib yoqadigan knopkalari hamma yo'g'i o'ziga qo'yilgan. Kawasaki firmasiga tegishli, заводной orqali tortib yarimta заводить qilib ishlatishlik mumkin. 6 oydan 1 yilgacha garantiyalarni beramiz. O'zida klapanlari hamma yo'g'i qo'yilgan. Pompalari ham, akalar, yaxshi pompalar bilan jihozlangan, ko'rishlaring mumkin. Оптом oladigan klientlarimizga narxlarini оптом narxlarda qilib beramiz. Оптом narxlarda chiqarib beramiz. Pastda nomerlarni qoldirib ketyapman. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqadigan bo'lsalaring, akalar, hop, narxini to'liqroq videolarini, ma'lumotlarni berib o'tib ketamiz. Hozirgi paytdagi narxi, akalar, kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, narxi 85 dollar. Like, komment bosib keladigan obunachilarimiz narx navolarni yana ham chegirmalarni qilib beramiz. Aytib o'tilganda, benziniga avtol aralashtirib ishlatiladigan varianti. Sifatlariga garantiyalarni beramiz. Telefon qilib bog'lanib bemalol xarid qilishlik mumkin. Manzilimiz Marg'ilondagi agrotexnikalar do'koni. Shunaqangi benzinli suv nasos qidirib yurgan tanishlarga jo'natib qo'ysaling, biz topish anchagina oson bo'ladi, akalar. Telefon qilib bog'lanaverasizlar bemalol.